yosh bo'lishiga qaramasdan shuncha narsalarga ulgurgan Imona Farmonovani uyiga keldik. Mashina mana shunaqa chastki ag'darilib ketgan. Sizlar ham xushlaridan ketganlar. Sakraverganman deb baqirib, aya deb farzand bo'lgan, vafot qilgan. Imona bilasizmi, turmush o'rtoq orasida adolat qidirish kerak emas ekan. Madina Karimova shov-shuv bo'lib ketdi. Turmushga chiqqotdi. Bobur Mansurov komandadoshi. Bir hafta oldin o'zim ham kalta edim. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan mehmon deb kanali va menejeri Miftaxon. Bugun kulib olmas sizlarga. Bilmayman, bizani zvukovigimiz balki bu tovushni o'chiradi yoki yo'qmi bilmayman, lekin yana stroyka bo'yapti kelgan uyimizga. Har safar qaysidir mehmonnikiga kelsam stroyka bo'ladi. Mana hozir o'chdi. Bilasizlarmi, yaqinda biz Ozarbayjonga bordik. Bizani prodyuserimiz Eldiyor Kiyinsarov taklif qildilar. Aynan shu stand-up bilan chiqishlar qildik Ozarbayjon Bakuda va ajoyib narsa ko'rdim. U yerda ham hamma joyda qurilish ketayotgan ekan. Demak, bu juda ham yaxshi holat. Qurilishlar bo'lyapti, novostroykalar mana paydo bo'lyapti va bizning bugungi qahramonimiz ham ana shunday novostroykadan o'zlariga o'zi kuchi bilan mablag' yig'ib uy olganlar. Adashmasam shunaqa, yana so'raymiz birgalikda. Men sizlarga aytganman, o'rtoqlar, keling, maksimal darajada sizlarga foydali suhbat qilishga harakat qilaman. Bugungi qahramonim ham o'z kuchi bilan juda katta marralarni egallagan, juda ko'p narsaga erishgan, hech qachon to'xtamaydigan, chekinmaydigan, bilmayman, qattiq unda shuncha motivatsiya, yosh bo'lishiga qaramasdan shuncha narsalarga o'rgangan, ulgurgan Imona Farmonovani uyiga keldik. Qani ketdik birgalikda, mana shu eshikdan kiramiz. Qurilish bo'yotgani esa ko'rinib turgan ekan, chunki orqamda ham juda ko'p odamlar ishlayapti. Ikki hafta olyapman. Yo'q, ikki hafta bo'ldi olganimga. Olan yiqilib tushmasa yiqilmas. Bular yomon yiqilib tushadi, lekin ikki hafta bo'ldi olganingizga. Undan oldin men bilaman, boshqa mushugingiz bor edi va vafot qildi. Ha, voy, yomon yig'ladingiz. Siz odamlar tushunmadingiz lekin. Juda ham ko'pchilik tushundi, no tushunmaganlarga umuman haqiqatdan g'alati tuyuldi. Bitta mushuk uchun shuncha yig'layaptimi? Lekin siz necha yildan beri mushugingiz bo'lgan? Bir yildan beri. Bir yildan beri. Bir oy boqsangiz o'zi qanaqa o'rganib qolasizda. Yo'q, bilasizmi, siz menimcha qo'rqitgan narsa, men videoni ko'rdim, qo'lingizda o'lib qoldi. Yo'lda ketayotgandik, svetoforga to'xtagandim, qarasam o'zi yo'talib, qaltirab, bir joni chiqibdi, shoshib qolasizda, boshqacha bo'lib qolasiz. Nima qilish bilmay qolasiz. Da, baqirasiz, to'xta deysiz, baribir. Endi tasavvur qiling, bitta odam vafot etsa nima qilib qolasizda? To'g'ri, oldingizda. Prosto masalan, COVID paytida juda ko'pchilikni yo'qotgan hamma prosto o'zini yo'qotib qo'ygan odamlar ko'pda. Nima qilishni bilmay qolasiz. Mana aytadiku, kamsitlamasan, u yoq bu yoq, lekin rostdan nima qilishni bilmay qolasiz. Shunaqa hayajon, shunaqa mana shuncha yig'ladingiz, odam vafot etsa u umuman tasavvur qilish qiyin-da. Uni ko'taradiganlar bor ekan, ko'tarmaydiganlar bor ekan. Siz hali hech yaqin odamingizni yo'qotmagansiz. No. Ota ona yaqin bo'lsa, yaqin odamimiz bo'lsa, hali unaqa qarindoshlardan, yaqinlardan, qarindoshlardan bo'lgan, xolam, tog'amlar. Voy, mana qarang, pastida bor-ku, dumalochalari bor ekan-da, bunda qilar ekan. Voy. Bu xolisi birinchi biznesingiz bo'lar ekan-da bu? Birinchi men o'zim buni onamlarga podarka qilgandim. Tug'ilgan kunlariga, keyin o'sha podarka qilgan videomni rosa ko'pchilik so'radi. O'sha keyin o'yladim, juda ham ko'pchilikka kerak ekan, ota-onasiga olib berish turasa xohlar ekan, chunki kattalarni rosa oyoq og'riydi-ku. Ota-ona mali turmush o'rtoq. Da. Bu sizni anaqa nima desam ekan, eksploatatsiya qilib edi-da keyin turmush o'rtog'ingiz. Uqala-uqala desa, mana apparat bor. Bemalol voy. Stadiyana o'zi. Mana rahmat taklif uchun avvalambor. Atigi 24 yoshingizda shuncha narsaga erishgansiz. Men plus otalar mavzusi men uchun juda ham dolzarb masala. Otalar mavzusi men uchun juda ham mehr uyg'otadi yuragimda. Sizni videongizni ko'rib qolganman, adizlar bilan juda ko'p kontent olasiz. Oyizlar bilan ham, adizlar bilan ham. Men unaqa ham ota ham ona bilan kontent oladigan qizni kam ko'rganman. Siz qanaqa qilib bunga ruxsat olgansiz va birinchi marta masalan videoga olganingizda qanaqa taassurot bo'lgan, yo'q demaganmilar? Yo, dadamlar yo, oma dedilar. Umuman oma dedilar. Keyin savollar keladi. Dadangizlar bormi o'zi? Dadangizlar shunaqa berishadi savollar. Oldin faqat onamlar bilan olardim-da, faqat onamlar bilan auditoriyam o'zi bilib qolishgan.
Keyin asta-asta dadamlar chiqishni boshladilar. Aytdim, nimasi yomon, ota-ona bilan olaman, juda ham ko'pchilik yaxshi ko'radi, ko'proq qo'ying deyishadi-da. Rostdan yaxshi ko'rishadi. Rostdan yaxshi ko'rishadi. Baribir ota-ona bilan menimcha ko'p emas-da blogerlar kontent oladigan. Men ko'pincha shu o'zi otasi bor qizlarga savol berardim, otalar haqida masalan. Siz bilaman, bitta qizsiz, erka farzand bo'lib katta bo'lgansiz, siz masalan otasizlik hissiyotini bilmaysiz. Baya bu juda baxtli ota bo'lsa, keyin men o'ylardim, otasiz bo'lish qiyin deb o'ylardim, juda ham. Yaqinda imoni bitta vaziyat ko'rib qoldim. Otasi bor. Lekin bunaqa otani bo'lmagani yaxshi-da. Shu darajada qizini qiynaydi, shu darajada travmalar beradi. Men o'shanda o'ylanib qoldim, bizani ko'rayotgan otasi yo'q qizlar umuman o'ksimasa ham bo'lar ekan-da, chunki kimdir to'g'ri, kimdirda hammasi yaxshi, kimdir otasi yo'q, kimdir bunaqa bo'lgan otasidan ko'ra bo'lmagani yaxshi ekan-da. Qiyinchiliklar bo'lganmi, qo'l ko'targan bilan masalan? Yo'q, qo'l ko'tarmaganlar. To'g'risini aytganda, nima qilsam ham doim qo'llab-quvvatlaydilar-da. Ko'nglimga qaraydilar dadamlar, onamlar emas, onamlar oldin urushadilar, mayli, keyin rozi bo'lalar, lekin dadamlar doim aybim bor joyda ham meni qo'llab-quvvatlab turadilar-da. Nima deb o'ylaysiz, ko'ngillar bo'shmi? Ha, ko'ngillar juda ham bo'sh. Nimaga biz masalan ko'ngli bo'sh otalarni bir xil mana ko'chadagi bolalar nimagadir ayblaydi. Ota unaqa bo'lish kerak emas, ota hamma narsaga to'siq qo'yish kerak, nimaga ko'ngli bo'shlik qilib qo'ygan. Lekin bu qanchalik to'g'ri? Ularni fikricha endi haqiqatan ota uyda salmamdan qilsa qo'rqadigan, otadan to'g'ri, ular ham to'g'ri gapirishadi qaysidir ma'noda. Lekin yolg'iz qizi, qiz farzandi kutgan, masalan, u o'zi qattiq qo'l erkak ham qiz farzand ko'rgandan keyin ko'ngli bo'shlik qiladi. Men o'ylaymanki, otalar o'zi mehribon bo'lsa, qizi uni jahlini chiqaradigan ish qilmaydi deb o'ylayman. Lekin to'g'ri, xafa qilmaslik uchun ham. Aniq. Xafa qilmaydi, qo'rqib turadi, xo'p. Shunaqa. Otangizlar qachondir yig'laganini ko'rganmisiz? Ko'rganman, 2 marta. Shu ham mashina podarka qilganimda ko'rib yig'lab yuborganlar, videoda ham ko'rinib qolgan. O'sha umraga bilet podarka qilganimda. Faqat shu boshqa kishini ko'rmagansiz? Yo, ko'rmaganman. Даже shunaqa didalari qattiqroq odamki, uncha-muncha ichlaridan siqilsalar ham, naqa yig'lamaydilar-da? Bildirmaydilar. Masalan, siz bilasiz, adingizni siqilgan paytlarni o'zingiz bilasiz-ku, siz qanchalik sizga bu og'ir tegardi? Qiz farzand sifatida. Albatta. Dadam o'zi shunaqa odam, qarasiz siqilibdilar deb o'ylaysiz-da. Umuman hamma eng ana baxtli kunlarda ham jim yurib, mana shunaqa sokin yurganlarga siqilibdi deb o'ylaysiz. Qandaydir lekin o'rganib ketganmiz. Nima mashina sotib qilasiz? BYD. BYD sotib qildingizmi? Song Plus. Vay! U vobще zo'r mashina-ku. Da, menga rosa yoqdi, даже ana bergim kelmaydi degan ichimda shaytonim shunaqa dedi-da, o'zing masa qilib haddan yur, kontentlaringa вообще zo'r bo'ladi degan bir chizda shayton bo'ladi. Keyin yo'q, berdim baribir. Berdingiz baribir. Hozir ular qayerdalar? Jizzax viloyatida. Jizzax viloyatida. Jizzaxga tashlab ketdingiz mashinani, elektromobilni va ular haydab yuribdilar mana zaqir. U tez ko'nikdilarmi? Yo'q, sal ko'nikisha olmadi, chunki bizda sal o'sha elektromobillarga zapravkasiga sal qiynalishdi boshida, keyin bo'lmasa bering dedim. Qiynalayotgan bo'lsangiz. Bizda Toshkentda rosa ko'p desam, yo'q, bermaymiz. O'sha uzoqda bo'lsa ham borib qilib kelyapmiz. Tok sal topish qiyindi. Lekin baribir topishadi. Keyin o'sha hozir domimiz yonida o'rnatishgan, o'sha joydan foydalanishadi. Oyizlar olib yuribdilar maza qilib. Yo'q, dadamlar o'zi mashina hayda olmaydilar, chunki oldin haydaganlarda avariya bo'lganlar. O'shandan keyin qo'rqib qolgan, travma deydimi? Ha, nima avariya, qattiq avariya bo'lgan bular. Lasetti'da qattiq avariya bo'lganlar. Ha, o'zlarini mashinasi bo'lgan. Oyizlar qanaqa mashinada avariya bo'lganlar? Spark'ta. Ha, o'zlariniki bo'lgan u. Ha, o'zlariniki bo'lgan. Ha, u yomon bo'lganda bo'lmasa. Da, unda mashina mana shunaqachasiga ag'darilib ketgan, o'zlari ham hushlaridan ketganlar. Paytman litseyda 3-chi kurs edim. Yaxshi, hammasini yaxshi eslayman. Bemalol aqlingizni tanigan paytingiz bo'ladi. Telefon bo'libdi, payt xolimlar telefon qilganlar, dadamlar ko'taribdilar, gromkada gaplashadilar dadamlar.
Bunu çıkarıp koyayım da. Yok, yok, izle. Ot koyayım mı? Usuz bile indemez eken. Ne miydi? Ha, telefon bo'libdi. Dadamla gronkada gaplashibdilar. Men bu yerda bemalol telefon tutkilab, sochimni urib o'tirdim. Anaqa jingalak qilardik, bilsiz, oldin sochimiz urib yechardik, jingalak bo'lardi. Shuni jingalak qilish uchun sochimni urib o'tiribman. Bir payt baqirib xolam, "Alo, Iqbol, dadamning ismi Iqbol. Iqbol, muqaddas avariya bo'ldi", debdilar. Endi shu o'rnimdan turganmanda shunaqachasiga sakraganman, boy sakra urganman deb baqirib, aya aya deb xayolimda, meni xayolimda avariyada o'ladi kimdir deb shunaqa bo'lib qolib ketganda, shunaqa yomon bo'lib ketganmiz, sразу yetib borganmiz kasalxonaga. Onamlarni o'rab tashigan, bo'yinlari, pazanochnik singanmi, shunaqa bo'lgan. Kasalxonaga borsangiz, demak juda og'ir ahvolda bo'lgan. Og'ir ahvolda bo'lganlar ko'rib, rivoyat toba qildim. Keyin o'shandan keyin qancha muddatdan keyin rulga o'tirdilar? O'shandan keyin uje 3 oy yotishlari kerak bo'ldi, yotdilar, haqiqatan davolandilar. No turdilar. Ayimli shunaqa ayolki, yiqilsa turaman de, qaytadan zo'r oyoqqa turib, mashinaga o'zlarga motivatsiya bera oladigan ayolda turib, yana yangitdan mashinalar olib, Nexia 3 olganlar. Olib, yana o'zlari harakat qilganlar. Demak, bu motivatsiya bar oyizdan yuqoragan deysiz. Shunaqa, onamlarda shunaqa odat bor rostdan ham. To'xtamaslik. To'xtamaydilar umuman. Hech qachon chekinma, to'xtamma. O'zi oyizlaringizni ular sevib turmush qurishgan? Sevishgan. Romeo Juliet, Edgar Allan. Shunaqa aytib beradilar. Kim ketidan yugurgan ekan? Endi dadamlar aytadilar, "Oning meni tinch qo'ymaydi." Onamlar aytadilar, "Dadang meni tinch qo'ymasdan orqamdan yurgan" deydilar, bilmayman shuning uchun. Nima deb bo'lasiz? Nimaga ularda faqat bitta farzandsiz siz? Xohlashmagan o'zligisi? Yo'q, mendan oldin farzand bo'lgan, vafot qilgan. Mendan keyingisi ham nobud bo'lib qolgan. Shundan keyin bo'lmay ketgan. Balki sizda shunaqa mezda fikr bor, shu sizda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Balki shuning uchun homilador bo'lmaysiz. Lekin yo'q, unaqa fikr umuman yo'q menda. Hozir turmush qurganingizga taxminan qancha bo'ldi? Yarim yil, bir yil? Bir yildan oshib 2 yilga qarab ketdi. Ha, 2 yilga qarab ketdi. Sizlar ham kim birinchi sevib qoldingizmi ularni? Sizlar ham hamma gapirib berasiz. Hamma er-xotin har xil gapirib beradi-ku. Shunaqa. Bitta videolarni ko'rib qoldim, skuterda ketayotgan ekansizlar, suvda qo'shiq bilan, agar so'rasalar meni bu haqida hatto basun paydo bo'ladi. Shu yosh qizlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz turmush o'rtog'i tanlaganda? Qanaqa qilib o'zini insonini uchratish mumkin va qanaqa qilib adashmaslik mumkin? Mana bu mani insonim deyish qiyin-da hozirgi kunda baribir. Mancha maslahat berolmayman, chunki o'zim nimagadir qarab turmush o'rtog'im tanlamaganmanda, shu yaxshi ko'rib qolganman. Demak, turmush o'rtog'im shunaqa bo'lish kerak ekan deb qabul ketgan mana. Turmush o'rtog'ingiz qaysi xislatlar uchun yaxshi ko'rasiz? Turmush o'rtog'imni birinchi navbatda kechirimli ekanliklari uchun, mehribonliklari uchun. Umuman olganda juda ham yaxshiladi. Siz kechirimni yaxshi qilmaysiz-ku? Yo'q, qilaman. Qani hozir sizga ham milashka bo'lganim bilan mana o'zimga yarasha rosa. Qanaqa kamchiligingiz bor? Men chunki sizni adolatli, to'g'ri so'z va haqiqat uchun kurashadigan qiz deb bilaman-da. No, mana shu yaxshi emas-da. Ba'zida bilsiz. Mana shu ham yaxshi emas. Ba'zida adolat bo'lmaganda ham sal jim turish kerak. Ha, ya'ni jim turish kerak. Sal uchun. Va, tushundim men sizni. Bu vaziyatni tushundim. Shunaqa joylarda men adolat uchun kurashib qo'yaman, rahbatlari urush, naqa bo'ladi, lekin ham o'shanda ko'p gaplar gapirib qo'yaman. Chunki Ivona bilasizmi, turmush o'rta orasida adolat qidirish kerak emas ekan. To'ppa-to'g'ri. Siz buni qancha muddatda tushundingiz? Men bora-bora tushunib boryapman. Borgan sari hayot o'zi tushuntirib qo'yadi. Tushuntirib qo'yar ekan-a. Demak, birinchi turmush qurganda qiyin bo'lar ekan-da? Albatta. Menimcha hamma qizlar shu ertaga turmush quramiz, zo'r bo'ladi hayotimiz va romantika. To'g'ri, bo'ladi unaqasi, lekin o'ziga yarasha
boshqacha kunlar ham bo'ladi. Biz o'ylamaydigan, biz kutmaydigan kunlar ham bo'ladi. Masalan, siz adolatlisiz-da, bilib turibsiz, hozirgi vaziyatda siz haqsiz. 100% nohaqlik bunaqa bo'lib turadi, vaziyat juda ko'p. Lekin jim turishingiz kerak, aytmasligingiz kerak, nohaqsiz deb. Qanchalik shu narsani uddalayapsiz? To'lig'im uddalamayman. No, ba'zida jim turaman, o'sha jim turish kerak bo'lgan vaziyatlarda, lekin ba'zida malikin yig'ib-yig'ibdi. Bari yorilasiz. 9 ta jim bo'laman, 10-inchisi da yorilaman, hammasi ketdi-da, o'sha payti aytiladi. Hech narsa qolmaydi. Mana shunaqa payt oilani saqlab qolish uchun nima yordam beradi? Turmush o'rtog'ining sevgisimi yoki? Albatta, turmush o'rtog'ining sevgisi, erining kechirimliligi. Bizda imini mana shuda. Tushunadilar, o'sha har qanday holatda o'sha urushganimizda ham har xil gaplar gapirsam ham tushunadilar. Men to'g'ri tushundim, sen jahling chiqqanda har xil gaplar gapirding, uyo-buyo. Afsuslanaman, uzrimni so'rayman, kechirimni so'rayman, ular ham so'raydilar. Mana shunaqa qilib. Lekin ko'p oilalarda aynan shunaqa tufayli oila ajrashib ham ketar ekan-da, bilasiz nimaga? Siz aytasiz, kechiranglar. Men eshitganman, erkak kishi ko'ngli sobit deb eshitganman. Qo'rqmaysizmi sovutib qo'yishdan? Men qo'rqaman. Shuning uchun o'zimni tarbiyalashga harakat qilaman. O'ylayman men ham rohbatlari tushganimda mana aytaman, o'zim Madinam Selim dedi. Mana ko'rdingmi, mana shu yerda mana shunaqa urush bo'ldi, mana shunaqa joyda xato qildim deb aytaman, xatoim to'g'ri tushunaman men ham. Mana shu yerda xato qildim, mana shu xatoni ertaga sen turmush qursang qilma. Yo'q, bu yo'q deb aytaman. Lekin Madina hozir Ozod Shukurov bilan o'ynayotgan partnyorlardan partnyor Madina. Madina Karimova, to'g'ri aytaman-ku, familiyasi. Madina sizga nisbatan lekin ancha adolat uncha qidirmaydigan qiz deb o'ylayman. Misol uchun, yo masalan, agar haqligini bilib tursa ham unaqa talab qilib o'tirmaydi deb o'ylayman. Da, Madina shunaqaroq. Juda ko'z yumib keta oladi. Ko'z yumib keta oladigan qiz, to'g'ri. Lekin yig'lab o'tirar ekan. Yo'q, u ham lekin bir ko'tarsa ko'taradi. U ham joyi kelsa. Hozir bekorga maslahat bermayapsiz. Madina Karimova shov-shuv bo'lib ketdi. Turmushga chiqqandi. Bobur Mansurov komandadoshi Sardor To'rayevga. U o'zi aktyor bo'la, men anchadan beri taniyman. Qanaqa taniyman aktyor sifatida? Yaxshi aktyor. Va o'z Bobur Mansurov jamoasi juda kuchli jamoa. To'g'ri. Va o'sha hamma hayron qolgan. Madina, siz bilarmidingiz birinchilar bilan ular munosabat? Masalchi bo'lganman o'zi. Yo'q, qanaqa? Madina uzr aytib beribman. No, biz Bobur aka bilan syomkaga chiqishimiz kerak bo'lganda, men bir o'zim chiqa olmayman dedim. Men yonimda yur dedim, chunki ularda o'g'il bolalar ko'p ekan, men yonimda sen yur dedim. Shu bilan men bilan chiqib ketishgan, bular bir payt gaplashishdi. Yo'q, anaqa ko'z-ko'zga tushib qalblar tutashgan. Qalblar tutashgan. Tutashgan. Keyin Sardor aka o'zi joyini topib, Madinani ko'ngilini olibdi bir payt qarasam. Chunki Madina ham sizga o'xshab, mana ikkalinglarni ancha-muncha odamga povod bermaydigan qizlarsizlar. Shunaqa tanishadi hamma. Qanaqa qilib Sardor aka ko'ngilini olgan? Endi gap bo'lishi mumkin. Qiynalganlar lekin, bilaman. Qiynalganlar baribir. Zo'r pul topasiz, harakat qilasiz, to'xtamaysiz. Har kuni uyg'anganda nimadir qilay deysiz. Ha, shunaqa. Ko'proq oila emas, ko'proq ish. To'g'ri. Mayli, to'g'ri deylik. Yo'q, yo'q, masalan, baribir. Endi meni ishim mana shu uyimda bo'lgani uchun ham oilamga ham bemalol vaqt ajrata olaman-da. To'g'ri, to'g'ri, lekin nima deb o'ylaysiz? Sizga masalan umuman mana shu ijod qilmasdan yashay olasizmi yo'q? Ijod qilmasdan yashay olaman, faqat nima kerakki bor, to'g'rimi? Lekin meni orzularim ko'pda, uning uchun harakat qilishim kerak, kontent olishim kerak, reklamalar. Shuning uchun to'xtab qolishni xohlamayman. Imona, TikTok sizning hayotingizda qanaqa rol o'ynagan? TikTok juda ham yaxshi rol o'ynagan deya olaman. O'sha karantin paytlarida bitta video qo'ysam, odamlar ko'p ko'rib, rekomendatsiyaga chiqib ketib, shu taraflama rosa ko'p yordam qilgan TikTok menga. Hozir o'sha kirmasdan ketganman. Menimcha o'chirib ham tashlasam kerak. TikTokda shu eski videolarim, ularni ham olib tashlab, uzi chiqib ketsam kerak deb o'ylayman. TikTokga kontent o'zingiz qilardingiz? Ha.
O'shanda lekin nomer 1 TikToklarda TikTokchilardan bittasi bo'lgansiz-da, to'g'rimi? Va mashhurlik bitdirgan. Shunaqa. O'shanda siz masalan o'zingizdan ketib qolmagansiz. O'zingizda bo'lgansiz, mashhurlik kelganda qana his qilgansiz o'zingiz? Endi o'zimdan ketmagan yoki ketganligim menimcha atrofimdagilar aytish kerak. Nima harakat qilganman o'zimdan ketmaslikka? Keyin TikTok o'ldi birdaniga. Qaysidir TikTokerlar o'zini saqlab qoldi, qaysidir yo'q. Siz blogerlikka o'tib ketdingiz desa to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri. Sizga tegmaydimi bu TikToker deyishsa? Biz blogerimiz bu TikToker desa. Men TikToker deyishsa tegadi. Men TikToker bo'lishni xohlamayman. Aytdim-ku, men video qo'yganman, o'zi chiqib ketgan rekomendatsiyaga. TikTokda qo'ygan videoingiz baland bo'lib ketgan bo'lsa TikToker deydi-da endi. Lekin Instagramda ham aktivim yaxshi bo'lganda yo'q payti. Prosta TikTok o'sha payti ommada bo'lgan bilsiz. Karantinda Instagramga qaraganda TikTok ommada bo'lgan. Chunki siz bilasiz, sizni TikTokerlar orasiga ko'proq kiritishadi, nimagadir. Vaholanki, hozirda uje blogersiz, hozirgi kunda blogersiz zo'r borasiz sahifangizni va bu narsani qabul qilish kerak odamlar. Haqiqatan TikTokerlardan kim hurmat qilasiz? Hammalarini hurmat qilaman. Bittasini eng ko'proq. Endi to'g'ri. Mana Madina. Madina. Menga masalan Husnidan yoqadi o'zi. Yaxshi. TikTokerlarda mana Pariz Usmonova o'rtog'im. Rostdan o'rtog'misizlar? Ну, unaqa ko'p ko'rishmaymiz. Yozishib turamiz direktdan. Tanishsin. Ularni hozirgi hayotiga munosabat bildirmaysiz? Yo'q. U men o'yliman. Adolat doim qidiradi. To'g'ri so'z. Hech narsadan qo'rqmaydi, farqi yo'q deb o'ylayman. Nu shunaqa ham bo'lish kerak odam. A blogerlardan kim hurmat qilasiz? Blogerlardan men podpiska bosgan hamma blogerlarni hurmat qilaman. Podpiskamdagi. Tushunarli. Qarang, hozirgi kunda ham oilani ham shou biznesni eplash juda ham oson bo'lmayapti. Siz keyinchalik rejalaringiz qanaqa va turmush o'rtog'ingizdan ruxsat olganmisiz bu rejalar uchun? Xudo xolisa, hozir mana magazinimiz bor, oilaviy. Yana bitta yaqinda yangi soha bo'yicha hozir harakat qilyapmiz. Shu ikkita biznesimizni olib ketsak, уже odam charchaydi-da, bilasizmi, ertalab turganda nimadir kontent qilish kerak deysiz. Reklamalar olib tashigansiz, pulini olib qo'ygansiz, ularni doim anaqa nima deydi? Kontentlar bilan birgalikda joylashingiz kerak yo istoriya post charcharkan odam. Shuning uchun bu sohadan sal chiqqim keladi ba'zida. O'zingizni hayotingizga vaqtingiz bo'lmay qoladi-da. Bari ko'proq onlayn emas, bu yerda offlayn bo'yicha ishlab qoladi. Shunaqa yashagingiz keladi. O'ylagim kelmaydi men bu nima kontent qilsam, nima qo'ysam, bugun qaysi narsani olib chiqsam deb o'ylagingiz kelmaydi-da vaqtida. Ana ko'p o'ylab. Prosta tak mana shunaqa. Hech narsani o'ylamasdan yurgingiz keladi. Tushunaman. Odamlar shu narsani bilgani yaxshi. Chunki ulug'likda bular mazza qilib yashab yuribdi degan haqiqatdan shunchaki o'zingni oiling bilan mazza qilib yashab, buni ham gashti bor-da. Xursandchiligi juda ham katta. Shunaqa. Ota-onangiz bilan. Sizning oyingizlar necha yoshda turmushga chiqqanlar? 22. 20, ular ham ancha yosh turmushga chiqqan ekanlar-da baribir. 22 yoshan. Demak, adangizlarga nisbatan oyingizlar ancha qattiq qo'l bo'lgan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Oyizdan kalta yeganmiz. Ha. Bizda ham. Aniq uramiz. Haligacha. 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 Hech narsaga qaramaylik. Albatta bo'lsam, ayaman katta qizman desam ham. Yo'q, Devet tarbiyalashga harakat qilar ekanlar. Masalan, sizga kimdir negativ yozsa, oyizlar yoningizga olib ketib ketadi. Hammasi bilan kirib, lichkada urushib, ano tavba qiladi. Uzr so'rab, menga o'tib uzr so'rab, keyin mana shuni aqib chiqqanlar hamma kommentda kim yomon yozsa aytaman tushuntiraman qo'ying unaqa qilmang ko'p hammada bo'ladi u narsa desam ham shunaqa endi onada Ivona sizda shunaqa podpishklaringiz bormi sizni onangiz bilan qo'ygan kontentingizni ko'rib mani onam hozir hayot emaslar qanday hayot bo'lganlar deb yozishadimi
judayam ko'p yozishadi. Yoki musofirda yurgan odamlar sog'inib, "Voy, shunaqa sog'inib ketdim" deyishadi. Yoki de qaniydi, meni ham oyimlar hayot bo'lganda yoki dadamlar hayot bo'lganda deydi. Men именно o'shalarni ochamanda. Qarang, men hozir deyman, sizni qanaqadir ko'nglingizga tegadigan video joylab qo'ydimmi? Yoki de sizni o'ksintiradigan video joyladimmi? Bilishga harakat qilaman, lekin kimdir o'ksinsa, misol uchun shu narsani qo'ymaslikka harakat qilaman. Yo, naborot ko'proq qo'ying. Biz ko'rib eslaymiz, shu mehrda qumsimiz deyishgani uchun ham qo'yaman. Ba'zida o'ylaymanda, xato qilmayapmanmi? Misol uchun, ko'rib o'ksinmasmikan onasi yo'qlar, ha. Desam, yo'q. Naqa? Aksincha, menimcha onangizni ko'rib o'zini onasini eslab xursand bo'lishsa kerak. Ko'plar yozishadi, xuddi men nima deydi, oyizlarni o'zimni onamdek ko'raman, ona deb yozgim keladi, ko'pchilik onamlarga ham o'tib, onajon shunaqa deb murojaat qilishadi. Baribir havas qilishadi-da. Har bitta qizni boshida onasi bo'lsa, hech kim shunaqa gapni. Paka sani onang bor, onalarimiz bor ekan, biz o'zimizni doim yosh bola his qilamiz. Biz o'zimizni doim yosh bola his qilamiz va bizani yashashda qanaqadir bir maqsadimiz bo'ladi-da. Mana men hozir nimadir natijaga erishmoqchi bo'lsam, birinchi o'rinda ota-onam ko'rishi uchun erishgim keladi. E, o'ylayman, hammada xuddi shunaqa. To'g'rimi? Misol uchun, siz hozir qanaqadir yaxshi ko'nga erishmoqchi bo'lsangiz, ota-onangiz sizdan faxrlanishi uchun erishgingiz keladi. Shu bizani hayotda yashashdan maqsadimiz ham o'ylayman. Xursandchiligi to'ppa-to'g'ri. O'shaning uchun ham menimcha aytar-ku, onamni yo'qotib katta qiz bo'lib qoldim. Chunki menimcha onalardek mehr berib erkalatadigan bu dunyoda odam bo'lmasa kerak. Bo'lmaydi. Izlab ham pul berib ham mana shu pulni beraman, menga mehr bering deb ham topolmaysiz-da haqiqatan onalik mehrini. O'siz onaga yaxshi bo'lamisiz, yaxshi qizmisiz, yomon qizmisiz? Baribir biz uchun o'sha mehr beradigan yagona qayg'uradigan inson. Lekin ko'pchilik yoshlarimiz, aynan masalan, sizning yoshingizda ham 22-24 yoshda ham onalarni uncha qadrlashmaydi, jirkib gaplashishadi, uncha e'tibor qaratishmaydi. Bu yo'nalishga qanaqa munosabat bildirgan bo'lardingiz? Yoki sizga qarab o'rnay olishyaptimi? Yaxshi gapirish uchun ota-onaga. O'zi ko'rganmiz hayotda ham shunaqa qizlar. Onasiga juda befarq, qadrsizlantiradi. Ko'rganman. Menimcha 30 yoshida bo'lib turadi. Xuddi ularni tushunmaydigandek bo'la. Menimcha o'zimizda ham bo'lgan. Men ham ko'p xafa bo'lganman. Bolalik o'sha 30 yoshida ota-onam bizni tushunmaydi deb qarashadi. O'shani to'g'rilashga harakat qilib, birdaniga o'zingizga kelgansiz. Ha, shunaqa. To'g'rilashga harakat qilib. Men o'ylaysiz-da, o'sha ota-ona nima bo'lishdan qat'i nazar bizga yaxshilik tilashadi deb shu o'zingizga tushuntirishga harakat qilib. O'zi bu narsani odam qachon tushunar ekan? Farzand. E, to'xta, men hozir onamga yaxshi gapirayotganim yo'q, kam vaqt ajratolman deb, ana qachon, qaysi payt aynan tushunar ekan, nima deb o'ylaysiz? Menimcha boshiga qanaqadir tashvishli kunlar tushganda bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shaxsan men o'zimda ham shunaqada bo'lgan. Qanaqa qiyinchilik kunda ayniqsa. Qiyinchilikda. Aytdim-ku, men o'sha turmushga chiqqunga qadar hech qanaqa hayotda g'am tashvish yo'q deb qaraganman. Ja biz unaqa boy vacha oilani farzandi bo'lmaganmi, lekin nima deydi? Nima desam bo'lib, qanday yashashni xohlasam, xuddi shunday yashab katta bo'lganimgami, g'am tashvishsiz yashaganimizgami? Shuning uchun keyin уже tashvishli kunlar boshlangandan keyin qanaqadir sinovli kunlar bo'ladigan bo'lsa, shunda ulg'aygansiz. Ha, ulg'ayib, уже ota-onaning qadrini bilar ekansiz. Ibona, siz obunachilaringiz bilan juda aktivsiz-da, o'zi 1 million 300 ta odamingiz bor, juda aktivsizlar bir-biringizlar bilan. Men siz bilan suhbatlashganimizda boya aytdingiz, ko'pchilik sizga dardini aytadi. Va ko'p kelinlarimiz etishi bo'yicha qaynonalar ularni yerga urishyapti-da. Masalan, o'sha yerga uradi deganda, men masalan tushunmayman, u kamsitish bo'ladimi yoki qanaqa kamsitish orqalimi, nima orqali bo'ladi ko'pincha? Shu kamsitish, chunki bilasiz, bizda kelinlar nima bo'lsa ham jim bo'lishi kerak. Nima desa ham chidashi kerak. Agar chidamasa, gap qaytarganga kiradi yokida, boya aytganimdek adolat talab qilmaslik kerak. Deb qaraladi endi o'zbekchilik fikri bo'yicha. Shunda balki qaynonalar yomon ko'rsa kelinini har xil gaplar bilan kamsitishadimi? Bar javob qaytarmaydi-da? Ha, javob qaytarmaydi. Chunki qaytarishmaydi-da haqiqatdan ham.
Endi menga yozishi bo'yicha kelinlarni yozishi bo'yicha mana bugun ham qiz uzatish qiyin yo'q bu yo'q deb qo'ysam shu qiz uzatganda qadriga yetishmaydi qaynonalar deb yozishdi. Deb o'ylab qarasa haqiqatan 20 yoshida qiz bola turmushga chiqsa ham misol uchun 20 yoshgacha endi biz bilamiz bizlarni ham mana ota-onamiz katta qilishgan papalab nima deydi erkalab katta qilishadi bor mehrini berib nima uchun ertaga qizim baxtli qiz bo'lsin kelincha bu borgan joyda misol uchun tinchib ketadi deb hech kim o'ylamaydi-ku ertaga qanaqadir baxtsiz bo'lishini yoki ajralishini to'xtatadi shunga bilmayman balki mehr ko'rib o'sgani uchun ham qizlar ertaga boshqa uyga borganda yomon qaynonaga tushadigan bo'lsa shu narsadan siqilib yozishadi-da endi ko'p uchratganman mana bugun ham zapros ko'rsa ko'p xotinlar ayollar yozishgan. Ahamiyat bermaslik iloji yo'qmi? Shu kamsitishgami? O'ylaymanki, menimcha turmush o'rtoqlari, ya'ni o'sha erlari yaxshi bo'lsa mayli qo'yaver mana shunaqa deb yonida to'g'ri tushunib tursa umuman ahamiyat berish masalan bo'ladi. Bo'ladi. Turmush o'rtog'im tarafda turib nima deydi to'g'ri aytibdi yoki onamlarni gapi rost san o'zim anaqa manaqasan desa uyda bilmadim begona uyda yashagandek bo'lsa kerak ayollar ham. Masalan to'g'ri bizlarda tanganing ikkita tomoni bor qanchalik yaxshi shu qattiq qo'l qaynonalar kamsitadigan qaynonalar qanchalik ko'p bo'lsa betga chopar kelinlar ham shunchalik ko'p bo'lishi mumkin-da tangani ikki tomoni bor har xil insonlar bor har xil lekin aytganingizdek bu aksariyati ko'pincha bizani kelinlarimiz turmushga chiqqan qizlarimiz haqiqatdan jim turishi afzallik deb bilishadi va nima deb o'ylaysiz qachongacha bizani yosh qizlarimiz eri narkoman bo'lsa ham ursa ham kaltaklasa ham mana shu vaziyatda aytmoqchiman uyga qaytishdan qo'rqadi endi oilada shunaqa tarbiya berilgandan keyin qo'ni qo'shnini gap so'zidan qo'rqqandan keyin haqiqatdan qaytib borgandan keyin bilasiz bir qop gap bilan kutib olishadi qo'shnilar o'sha tanish bilish degandek ota onani tanishlari shuni o'ylab ham qaytishga qo'rqishadida mana toshkent jizzax toshkentda ko'proq nima deb o'ylaysiz bu narsaga ko'proq ahamiyat berishadimi yoki jizzaxda baribir ko'proq gapirishadimi nima o'ylashim bo'yicha toshkentga qaraganda viloyatda gap so'zga ko'proq e'tibor berishadi deb o'ylayman ko'proq uyatliroq to'g'rimi hozirgi kunda uyatliroq ancha sharoit boshqacha bu masalada hozir biza o'sha jizzax shaharda lekin unaqa anchalik emas baribir toshkentga qaraganda qaraladi gap so'zlarga toshkentda ancha ko'nikib qolishdi odamlar ya'ni bu normal holat agar yashamagan bo'lsa bir biriga to'g'ri kelmagan bo'lsa bu uni haqqi uni huquqi va uni tanlovi to'g'rimi hozirgi kunda masalan boshqa toshkentdan tashqari boshqa joylarda eshitganmisiz har kuni uradi xotinini kaltaklaydi lekin u chidaydi eshitganman o'zimni tanishlarim ichida ham unaqa holatlar bo'lgan chidashadi rostdan ham man o'zim hayron qolaman unaqa insonlarni sabriga ayollarni sabriga man yaqinda chunki blogerlarni kuzatganimda blogerlardan bittasi shu masalani oydinlashtirdi haliyam kunu tun har kuni kalta yeyotgan ayollarimiz bor ekan man yuragim g'alati bo'lib ketdi chunki ular bu narsaga loyiq emas deb o'ylayman men gap qaytarsin men yoqmasin lekin hech kimni birovni qizini urishga haqqi yo'q deb o'ylayman siz bu borada qanaqa fikrdasiz man ham shunaqa fikrdaman uradigan erkak o'sha ichib shu narkoman deb siz unaqa erkakga manimcha chidagan xato deb o'ylayman yana ham bilmadim kimgadir noto'g'ri maslahat berib qo'yishni xohlamayman to'ppa to'g'ri bir xilla umuman ichmaydi narkoman emas lekin mana shunaqa kretin deydimi nima deydi har kuni xotinini uradi mana shunaqa odamlar ham bor joyi kelsa balki ko'nglini ham olib qo'yolar shunga yarasha chidashsa ham kerakda ko'nglini ham olib qo'ysa kerak lekin fojiaviy yakun topishi ham mumkin-da bu narsa yakun topganlar ham bor biz eshitmaymiz bilmaymiz ular chiqib gapirmayapti gapirayotganlarni eshitmaymiz yetib bormayapti bizgacha shunaqa narsa ham bor nima bo'lganda ham har bitta ayolni baxtli bo'lishni tilab qolgan bo'lardim va qaniydi hozir erkaklar bizani eshitsa-yu va hech qachon ayoliga qo'l ko'tarmasa chunki boshqa boshqa narsalar ham bor boshqacha qilib jazo ber to'g'rimi yo'q mana mayli gap kelganda aytib qolay
Bir hafta oldu o zaman nima deydi? Kalta yedim. Kalta yedim. Mayli aytay. O'z aybdan. Da, o'zim aytdorman. Turmush o'rtog'imni hech qachon unaqa kalta yumaganman, lekin men tilimni yedim. Qo'pol qilib aytganda, uni men fojiyam deb qaramayman-da. Men meni urdizam deb unaqa ninga hissiyotga berilmadim, chunki haqiqatan o'zim juda ham yomon gap gapirdim. Juda yomon o'tqizordim. Da, o'tqizordim. Men ham aytdim-ku, o'zimga yarasha yomon xarakterim bor, shunda ketdi-da. Keyin yo'na foydasi bo'lmadimi endi? Men aybim tushundim. Zo'r shapaloq bo'ldi. A, o shapaloq tushunmasmi deysiz? Ancha tushunmasdim. Endi bilmasam, o'rgandagi tushundim-ku. Foydali shapaloq bo'ldi. Ungacha endi bilmasam. Tushunmadim. Ha, balki tushunmasdim. Nimaqa foydali shapaloqlar ham bor-da. Lekin unaqa qattiq emas menimcha, oddiy. Yo'q, yo'q, unaqa qattiq emas. Erkak kishining unaqa qattiq zarbasiga menimcha ayol kishi chidashi qiyin. Jahli chiqqanlardan. Qattiq bo'lganda? Qattiqda. Qattiq urg, masalan, haqiqatdan urganda qo'l ko'targanda, masalan, siz menimcha chidab o'tirmasdingiz. Da, unga menimcha o'zi faktiski nima deydi, organizm chidamasa kerak erkak kishini zarbasiga. Yo'q, nima shuncha ayol chidayapti-ku? Siz men unaqalarni endi tasavvur qila olmayman. Tasavvur qilish qiyin turib. Yo, masalan shunaqa hozir qonun ham bor, xudoga shukur, men juda ham xursandman bu borada. Ayollarimizga nisbatan, hattoki Rossiya intervyularida ham eshitdim, shu fikr bildirishgan hozir O'zbekistonda. Ayollarni yo'lni juda qattiq olishyapti. Agar qo'l ko'tarsin bo'lsa, hattoki qarshi qonun bor. Men hozir siz turmush o'rtog'ingiz qo'rqib o'xshamasman, lekin bu haqiqat, hozir biz ancha himoyadamiz. Shunchaki o'zimizni huquqlarimiz talab qilsak bo'ldi. Qo'rqmasak bo'ldi. Endi bilmayman qanchalik bu hamma joyda ishlayapti. Buni ham tekshirib ko'rish kerak. Masalan, 02 qilsang, hamma xodimlar ham yuqori darajada, qay darajada ishlayotganini ham biz ko'rishimiz kerak. Lekin men o'zim jurnalist sifatida aytaman. Bitta joyga murojaat qildingiz, agar chora ko'rishmayotgan bo'lsa, undan tepasiga murojaat qilish kerak. To'g'ri. Buning uchun hattoki saytlar bor, gov.uz, men o'zim ko'p masalalarni hal qilganman. Hammasini, hamma masalalarim ko'rib chiqilgan va hal bo'lgan saytlardan bittasi. Shunchaki siz pog'ona va pog'ona yozasiz. Shunaqa, ya'ni huquqlarni bilish har doim foydali. Foydali. Ko'pincha aytadi, sizga shunaqa aytisharmi, tankingiz bormi, kimingiz bor, bo'ladimi shunaqa gaplar? Bo'ladi. Qaysida nima deydi, haq chiqsangiz. Ya'ni o'sha nima deydi, yozib berganda to'g'rimi? Shunaqa ma'noda. Ha, yo'q, mana ko'chada aytishadi-ku, tanking bormi, nima ko'tda gapirasan. Nima qo'rqmaysan, sizda shunaqa bo'lmagan? Bo'ladi, shunaqa gaplar. Bo'ladi. Bo'lgan-a, rostdan tankingiz bormi? Yo'q, men tankam faqat turmush o'rtog'im. Katta tankamdek. Yo'q, bizam tankamiz haqiqat. To'g'ri. Masalan, yo'q. Avvalambor, men har doim aytaman, haqiqatni bilasan, qonun qoidalar o'zingizni, huquqlaringizni bilasiz, qatga murojaat qilish bilasiz. Blogersiz. O'sha sizni aniq tankingiz bor, siz o'zingiz. Avvalambor siz o'zingiz. Shunchaki miyani ishlatish kerak. Shunaqa, chunki to'g'risi, masalan, bir kun intervyu berganimda balki siz mendan olarsiz. Qay darajada huquqlarni bilgan holda nechta masalan hal qilganimni aytib beraman bir kun. Men bu narsaga o'zim boshini o'tkazganim uchun ayta olmayman hammaga. Qo'lingizdan keladi deb. O'shaning uchun ayniqsa ayollarimizga ayta olmayman. Qo'rqmanglar. Qo'lingizdan keladi, harakat qilinglar. Xohlamayman ayol kishining yig'lashini, xohlamayman ayol kishining siqilishini, xohlamayman. Bilasizmi nimaga? Chunki hamma ayol kishi avvalambor ona. To'g'ri. Ona. Nimaga biz bir xil erkaklarimiz onamizni xafa qilishdan qo'rqamiz, qiz farzandlarimizni xafa qilishdan qo'rqamiz, lekin ayolimizni xafa qilishdan qo'rqmaymiz. Men ham shuni aytaman-da, ayol ham ona-ku, u ham tug'adi-ku, o'sha xotini bo'lsa ham o'sha u ham tug'adi, u ham ona-ku farzandini. Mana bo'lasiz, bizning yurtimizda gentlemanlar soni ko'pmi, yo'qmi? O'zi bu tushuncha bormi? Ko'p. Ko'p endi nima deydi, tanlab tozisiga uchrab qolgan ayollarimiz ham bor. Boya aytgan gapimda, misol uchun shapaloqni tushunib ham yetadigan erkak, o'sha tushunsa arziydigan erkak ham bor. Lekin boyaga sal narsaga ham qo'l yugurib ketadigan erkakda endi shapaloqni tushunish kerak emas. Unga urdirib qo'yish kerak emas. Agar unaqa holat bo'lsa, men qaytarib urardim, to'g'risi. Rostdan. O'zimni himoya qiladi. O'zimni himoya qila oladigan qizman. Yo'q, eshitganmisiz, bizda masalan kimdir gentlemanlik qilsa, u insonni gentleman emas, bo'sh erkak deb aytishadi. Vot mana shu narsa haqida ko'p aytaman. Ayoliga mehr bersa, ayolini aytganini qilsa,
ayol bilan baxtli yashasa, bizda uni xotin quli deyishadi, bilasiz? Ha, nimaga? Qattan gapirishdi. Yo, bu so'z o'zi qattan kelib chiqdi, men hayronman. O'g'il bolalar o'rtasida chiqsa kerak. Lekin ayolni urib qo'ysa, lekin bilasizmi, o'sha ko'p men bu mujikda xotinim anaqa uyga o'tirib qo'ygan ekanmisan, so'rasangiz, o'shalarning ayolining yoniga borib so'rasangiz, kimgadir havas qiladi ular. Ya'ni men bu o'sha ko'chada aylantirib yuradigan, eri bilan baxtli yashaydigan ayolga havas qiladi. O'zimni hayotimda ham ko'p o'rtoqlarimdan so'rasak, shu javobni eshitganman-da. Lekin nima, uni eri mujik jo'ralarining nazdida. Aa, jo'ralar muhim ahamiyatga ega erkaklar. Ha, tan olish kerak bu narsani. Jo'ralari uchun ko'p nima deydi? Shunaqa-ku bizda. Nima deb o'ylaysiz? Biz aytamiz-ku, dugonalar bilan do'st bo'lmanglar deyishar-ku erkaklar. Anaqa yo'ldan urishi mumkin. A xuddi shunaqa erkak kishini ham jo'ralari yo'ldan urishi mumkin emasmi? Chunki hozir faqat ayollar orasida, erkaklar orasida ham ommalashgan va erkaklar ham o'zaro gapirganda, voy xotining bilan mana elementar nima bu gapdi? Voy xotining mamnaqamniqami desa, uni tegib qo'yishi mumkin. Albatta ta'sir qiladi. Uyga kelib o'sha kuni mol janjal bo'lar ayoli bilan. Lekin o'sha gapirgan erkak qo'rqmasin aka, men tufayli bugun shu oilada janjal bo'ldi deb. O'ylamaydi menimcha unaqa. O'ylamayman. Lekin jo'rani o'ylayman, ta'siri bo'ladi. Albatta dugonani ham ta'siri bo'ladi, jo'rani ham ta'siri bo'ladi. Ular yaxshi inson bo'lsa, yaxshi nima deydi, maslahat berishsa, masalan, ayolini hurmat qilsa, o'sha erkak ham jo'rasining gapiga kiradi. To'g'ri. Lekin shu hech kimni eshitmaslik uchun, chunki yashayotgan odam ulamas. To'g'ri. Yashayotgan odamsiz, turmush o'rtog'ingiz. Hozirgi kunda siz o'zingizni baxtli deb bilasiz-ku, to'g'rimi? Baribir. Alhamdulillah baxtliman. Shuncha harakat, mehnat qilasiz, baribir. O'zingiz tengdoshlaringizga nima maslahat bersak bo'ladi-da? Xuddi sizniki natijalarga erishish uchun. Men anaqa maslahat bera olmayman, chunki nima deydi, agar ko'proq pul topadigan bo'lsam, misol uchun bu ham xudo bergan men bu blogerlik degan narsadan-da. Shuncha men ingilizlarga ko'proq ish qilinglar, mehnat qilinglar deya olmayman. Chunki shundoq ham o'zi hamma men tengdoshlarim ko'p mehnat qilishsa kerak. Qalbingizni qattiq og'ritgan gaplar bo'lganmi? Eslay olasizmi shu gaplarni yoki vaziyat? Aytib bera olasizmi? Gapni o'zini ham aytsangiz yetarli. Bo'lgan. Endi hozirgi kunda ko'p kommentatorlardan o'sha mana bu mushuk boqquncha farzand boqsang bo'lmaydimi deyishadi. Befarosatlar. Mana shunga men aytgim keladi-da. Bo'pti, boqaman, qani bola bormi deyman-da. Bolani biz o'zimiz boqamiz desak boqa olmaymiz-ku, yoki bola ertaga tug'aman deb plan qiladigan narsa emas-ku. Mana shu narsa yuragingizga juda ham rahbatlar tegib ketadi. Odam shunchaki mushuk bilan ovunadi. Ha, shunaqa. Ovunadi u, nima qiladi unaqa u gap gapirib. Bizaga ham mayli, uyimizda bola ham bo'lsin, mushuk ham bo'lsin, biz ham farzand xohlaymiz, lekin bu Allohdan, o'zi peshonamizga necha yoshda berilishi kerak bo'lgan bo'lsa, biz harakat qilamizmi, qilmaymizmi? Baribir o'sha yoshda farzand ko'riladi-da, endi olib qarasa. Lekin unaqa gapirish menimcha, qarang, bu yerda nima ketyapti? Dil ortishdan qo'rqmaslik. Shunaqa. Siz o'zingiz kimdir dilini ortib qo'yganmisiz yoki umuman dil ortishdan qo'rqasizmi? Men sezganim bo'yicha qo'rqasiz, chunki hattoki ota-onangiz bilan qo'ysangiz, kimdir o'ksintirib qo'ymayman deb o'ylab qolar ekansiz-da. Men o'zi hech kim bilan urushmayman. Unaqa urushmayman-da, qaysidir kim bilandir urushganimni dilini ortib qo'ygan eslolmayman. Og'ritsam ham shu xafalashganimizda balki bo'lishi mumkin. Onam bilan ko'ngli ortgan bo'lishi mumkin. Bo'ladi-ku, baribir jahlimiz chiqqanda nimadir gapni gapirib qo'yganda o'shanda uzrimni so'rayman. Yoki o'sha urushganimda turmush o'rtog'imni xafa qilib qo'yishi mumkin dilini og'ritib. Ulardan ham sразу uzr so'rayman. Shu biznesda qora piarlarga aralashib yurmaysiz-da. Keyin o'zingizni qanaqadir piar qilib yurmaysiz. Masalan, hozir ham intervyu olyapmiz, kimdir haqida global yomonlab chiqayotganingiz yo'q. Umuman piar yomon, qora piardan uzoqroq edasiz-da yoki kimdir orqali o'zingizga ochib olib, rivojlanish yo'lini tanlamagansiz-da. Bu nima, qanaqa qilib shunaqa pozitsiya tanladingiz? Bilamanki, misol uchun hozir birorta bir PR bilan video qo'ysak, uni 1 millionta odam ko'rishi mumkin, lekin o'sha 1 millionta odam sizni yaxshi ko'rmaydi-da. Ular ko'rsa nima yaxshi ko'rishi mumkin? Qora piarda.
Çünkü siz ishontirasiz. Nima kerak odamlarga unaqa yomon kunlarimiz tomosha qildirib qo'yib, qizdirib deymanda. Siz o'zingizlarga xafa qilib qo'yadigan qizmasiz, to'g'rimi? Yoki xafa qildirishga beradigan qizmasiz? Yo'q, unaqa emas. Gap ko'tarmayman. Aytganimdek, adolatsizlikka ko'nish kerak bo'lsa, faqat o'zimni oilamda, shu turmush o'rtog'im, mana bu narsaga ko'nib qo'ya qol desa, sal ko'nishim mumkin. To'g'ri kimdir qanaqadir xarakterini ko'taradigan odatim yo'q. Ya'ni qandoq agar adolatsizlik sizga nisbatan bo'lsa, joyida qo'yib qo'yadigan odatingiz bor. Ko'tarmayman. Odamlardan qo'rqasizmi? Ya'ni kimdir sizni xafa qilsa? Kimdir meni xafa qilsa, undan qo'rqasizmi debsizmi? Yo'q, nimaga? Oxirgacha urushasiz. Marina, qalaysiz, yaxshimisiz? Bobur Mansurov to'yida o'zingizlar to'y qilib. O'zing intriga qilib bo'lgan. Bir-biringizga qarab yuribsizlar Sardor To'rayev bilan-da. O aka aktyor, men Zo'rtobayda ko'p ko'rganman, taniyman dedi. O'shanga rashq qilmaysizmi? Qilaman. Qo'rqmaysizmi unaqa chiroyli bolaga erga tegishga desa-ba? Yo, nega ularga ishonaman? Davera kuchli. O'ziga ishonch kuchli. Ha, Ozod Shukrovayev taqdiri nima bo'ladi? Ya'ni vayli qachongacha olinadi? Hozir ruxsat bormi, yo'qmi? Ozod aka bilan do'stmi ular? O'zidagi bilan yaqinlar, do'stlar. Hammasi o'zida o'zi birga bo'ladi. Bir-birlarini yaxshi bilishadi, tanishadi. Sardor akam to'g'ri tushunadilar meni o'zidagi bilan olayotgan vayinlarimizni. Lekin endi o'zidagi ham to'g'ri tushunadilar. Chunki menga boshida aytganlar, karyerani tanlaysizmi yoki oilanimi deb. Men ularga to'g'ridan to'g'ri aytganman, men oilani tanlayman deb. O'zlari ham shu javobni mendan kutganlar. Agar Madina karyerani tanlab, vayinni tanlab turib, to'yingizni kechiktirsangiz, qaringlik deganlar. O'shuning uchun o'zidagi men to'g'ri tushunganlar. Ya'ni o'zidagi sizni baxtli bo'lishingiz tarafdori va ular uchun sizni oila qurishingiz birinchi navbatda. Da. Chunki hozir masalan baribir siz ketirgan bo'lsangiz, turmushga chiqadigan bo'lsangiz, Ozod Shukrullayev qiynalib qolishi mumkin-da, masalan. Lekin shunda ham Ozod Shukrullayevga nima muhim? Madinani baxtli bo'lishi muhim. Albatta, shunaqa, lekin o'zidagi partnyor sifatida qiynaladilar deb o'ylamayman. Chunki ular meni o'zi ustozim deb qabul qilganman. Aka sifatida emas, просто ustoz sifatida ularni qabul qilganman, chunki просто meni noldan mana shu darajamgacha olib keldilar. Rahmat sizga shuni. Menimcha Ozod Shukrovga hech kim shunaqa demagan. Men ularni aka sifatida yoki rodnoyim sifatida emas, ularni men qattiq ustozim sifatida ko'raman. Sardor, juda ham minnatdor qizni tanlabsiz. Siz juda baxtli bo'lasiz. Dunyodagi eng baxtli yigitlardan bittasi bo'lasiz. Chunki men shuncha yil juda ko'p insonlar bilan ishlab, bu darajada minnatdor bo'ladigan insonlarni ko'rmaganman. Bilasizmi, bu dunyoda men o'zi kim bilan ishlagan bo'lsam, hamma ko'pchilikni juda hurmat qilaman. Juda hurmat qilaman va shunaqa bo'yapti, yildan yilga, kundan kunga meni xursand qiladigan insonlar ko'payyapti-da. Mana bugun sizni ko'rib yanada xursand bo'lman va bitta narsani ayta olaman. Biz doim aytamiz, to'ppa-to'g'ri hammasi yaratganda. Yaratganga avvalambor rahmat. Lekin sababchini unutishimiz kerak emas, Madina. Sababchini unutish bu qachondan biz sababchini umuman unutib qo'yamiz-da, to'g'risi. Alloh berdi deymiz. To'g'ri, lekin sababchini ham bergan-ku, balki uni dilini og'ritmasdan rahmat deb qo'ysam balki to'g'ridir, to'g'rimi? Albatta, men o'zidagiga polni rahmatimni aytaman, hamma rahmatimni aytaman. Xuddi aytganimdek, meni polni noldan motivatsiya berib, chunki imoni xafa bo'ladi, u ham yordam bergan. Yo'q, menga doim mani vayin sifatida imon emas, vayin yo'nalishiga olib kirib, menga polni noldan mana shu darajagacha olib kelib berganlar uchun rahmat. Qo'lim ko'ksimdan shunday rahmat deyman. Undan tashqari menga katta motivatsiya bergan. Bilasiz, qanday toshlar otilmadi menga. Nima gap sizlarga qomadim, lekin shularga ham qaramasdan turib, Madina, sizda hammasi bo'lyapti. Siz mana shu oddiy ikkita tekstni aytishga ozgina qiynalayotgandingiz, lekin siz mana shu darajangizgacha odamlar 4 yillab, 5 yillab o'qib sizni darajangizgacha hal chiqa olmadi deyishadi. To'g'ri. Men lekin o'sha payt sizga poddержка beraolmadim, chunki men kechroq tanishdim bu safar siz bilan. Lekin Indira bani menga bergan poddержкалари, menga bo'lgan katta yordamlari, Madina, siz turmushga chiqing dedim. Yo'q, unda emas. Menga aytgan poddержкаңiz, menga hozirgi vayinlarimga yordam bergan narsa, siz yanga bilan tanishing, ularni ko'ring deganingiz. Chunki просто o'yling, Ozod sizga mana shunaqa shart, mana shunaqa ideya beryaptimi? Siz oddiy o'yling. Tak.
yangi hozi bunaqa qilgan bo'larmidilar? Yangi hozi bunaqa qilgan bo'larmidilar? Shunaqa javob degan bo'larmidilar deb mana shu yangani holatiga tushing deganingiz men uchun katta yordamingiz bo'ladi. Men yanga bilan tanishdim, ularni yaxshilab kuzatdim. Hozir menga ostaka yo'q deb aytsiz, ostaka yangam sizga yo'q demagan bo'lardilar. Qo'ysiz, chi degan bo'larmidilar deb mana ostakaga aytaman. To'g'ri. Yangiz bunaqa demagan bo'lardilar deb menga shunaqa deydilar. To'g'ri. Chunki baribir ostakani ayolning obrazini haqiqatdan ayoldan olganmiz va men tip narsa hayron qoldim. Meni mehmonga chaqirdilar yanga, kelsam kelinglar o'tiribsizlar. Shu darajada yaqin dugona bo'linglar. Qanaqa qilib Ozoshqulov haqiqiy ayoli bilan mana shuncha partner bilan ishlagan bo'lsa, mana faqat siz dugona bo'ldingiz. Qanaqa qilib? Endi yangani o'zi ochiq ko'ngillar, yaxshilar. Mana shunaqa bo'lsam kerak, bir yaxshi kelishib ketdik. Mana men yaxshi bo'lsam kerak. Faqat bilam, opa-singilli bo'lib qolishdi. Juda ko'p boramiz, ko'chalarga aylangan chiqamiz. Ikkita qizlarni gapirmasa ular o'lib qolishadi menga, mana ularga o'lib qolaman. Farzandlarini ham ko'nglini ola oldingiz-da? Sardar bey, iltimos bu qiz asring, bu oltin qiz. Da, iltimos. To'y hali berib bo'lmaydi, baribir to'raman, chunki xos planda bor, nu butqa. Aniq kunni. Qish o'tkazib yuborishimiz kerak edi-ku, baribir qish o'tsin. Hali berib ijod qilasizlar va hammasi yaxshi. Ya'ni siz Ozod Shukrullayev bilan urushib yoki xabarlashib xayrlashmoqchi emas. Yo'q, hozir ham dash mana siyomkaga ketishim kerak Ozodaga bilan. Ular partner topishga qiynalmaydilar. Ya endi hali beri topmaymiz, hozir ishlab turing. Ha, keyin biz menimcha balki Sardorjonni ko'ndirarmiz. Endi u yog'ini ko'ramiz, u yog'ini ko'ramiz, u yog'i hozircha sir bo'lib qolsin, nima qilishimiz. Lekin bitta narsani aytmoqchiman. Butun O'zbekistonga kim ko'rsa shu videoni, Sardorjon men Madina yaxshi ko'radigan qiz sifatida aytaman. Qizlar, Sardorjon band bo'ldi. Bobur Mansur jamoasidagi Sardorjon band. U urush berishi mumkin siz, men urusha olmaydiku. Band. Mana bor. Borda. Da, mana bo'ldi. U bola band va biz to'y kutib qolamiz. Mana shunaqa xursandman, kinolarda ekan-da. Ozod Shukrullayev ham shunaqa yaxshi inson-da akam. Baribir orada qiynaldi, siqildi, lekin o'zini haqiqiy mushuk deytibdi-da. Uning uchun eng muhimi har bitta qiz turmushga chiqib baxtli bo'lishi, buni bilamiz. Hozir qanaqadir Ozod Shukrullayev hayotida baxtli yakun bo'lgan-da. Uni partnyori chiroyli mindandor bo'lib ketyapti, men juda ham xursandman akam uchun. Addishi. To'yimda ham xudo xolisa Ozodakani o'zlari akam sifatida, yaqinim sifatida, ustozim sifatida turib, xudo xolisa oqfotqa ham berishadi nasib xudo xolisa. Bo'ldi, biz yanga bilan. Men o'zi hozir Ozod Shukrullayev ketyapman. Agar Madina Nobodi ketadigan bo'lsa, yangani o'zi bilan o'ynab qo'ya qolaydi-man. To'g'ri. Men qo'shilaman bunga. Biz ikkalamiz shuni ko'ndirishimiz kerak. Ozodaga yo'q deydilar-da. Ha, lekin Ozodaga o'zlari xohlamaydilar. Har kuni aytamiz. Har kuni aytamiz, yangani o'zi bilan o'ynab qo'ya qoling, chunki bo'ldi-da endi. Sizdan keyin uje sizdan-da yaxshi qilib olmaymiz baribir. Bitta narsani aytmoqchiman. Men bo'lay, Maftuna bo'lsin, Shahlo bo'lsin, Kumush bo'lsin, kim Ozodakani partnyori bo'lsa ham, Kumush bilan ham partnyor bo'lganlarni bilasiz-ku. Kim bo'lishdan qat'iy nazaram, hamma bitta yangani obrazda chiqa beradilar. Lekin yangachalik bo'la olmaydilar, ishoninglar. Hayotda men erkalanishga harakat qilgan sarim yangi 100% erkaladi. Gapirishlarini o'zi bir hayajonli, zo'rda. Yo, yangi rostdan ham biz siz tarafdormiz. Bu ham ketiring bo'ldi. Qarang sizni onasini bularga rostlanib tavba qildim. Siz hech qachon xafa bo'lmang. Odamlar nima desa desin. Bilasiz, ko'rib oyatlar ham bor. Mushugiga nisbatan biz juda ham yaxshi qaraymiz mushuklarga-da. Shunday. Baribir o'shaning uchun hech qanaqa ko'nglingizga olmang. Men sizga tilagan bo'lardim, Imona. Menga nima yoqadi sizda? To'g'ri so'zsiz, adolatlisiz. Shunaqa o'zingiz pozitsiyangiz bor bu hayotda. Hech qayerga og'ib ketmaysiz. O'zingiz yo'lingizdan chotga ketasiz. Men sizga tilab qo'ygan bo'lardim, shu yo'lingizni davom ettiring. Nima bo'lsa ham tushkunlikka tushmang. Va endi yana bitta zo'r maslahat bergan bo'lardim. Endi o'zi yaxshi minobatga olgan qoldi. Agar tushkun xafa bo'lib qoladigan kunlaringiz bo'ladi-ku baribir. O'sha energiyani ham bitta zo'r narsaga aylantiring. Misol uchun turmush o'rtog'ingiz bilan xafalashib qolamiz-ku. O'shanda boshqacha energiya paydo bo'ladi. Biz o'sha payt sal ijoddan to'xtab qolamiz. O'sha xato. Uni ham, o'sha energiyani ham, xafagarchilik energiyani ham mahsulotga aylantirsa bo'ladi.
Masalan, bitta g'amli she'r aytishingiz mumkin yoki g'amga qo'shiq aylantirishingiz mumkin yoki g'am orqali bitta qanaqadir videoni pozitivga aylantirishingiz mumkin. O'shanda siz to'xtamaysiz. To'g'ri. Men buni yaqinda o'zim uchun tushundim va har bir ayolga maslahat beraman. Chunki siz kuchli ijodkorsiz, sizdagi qizlar to'xtab qolish kerak emas. Siz ijod uchun yaralgansiz. Siz men sizni TikTokda videolaringizni ko'rib juda hurmat qilganman. Siz shunaqa zo'r gaplar olib chiqardingiz. Juda ko'ngilga yetib boradigan gaplar. Sizdagi odam hech qachon tushkunlikka tushmasdan bir umr ijod qilish kerak. Siz orzularingiz ko'p ekan, hammasiga erishing va bizani ko'rayotgan har bitta hozir inson nima niyat qilgan bo'lsa albatta erishsin. Endi navbat sizga. Sizga o'zi intervyuimiz yoqdimi? Nimani gapirmagan bo'lsa ayting, biz gapirib o'tamiz. Judayam zo'rmas, zaqib gaplashdim. Xuddi do'konam bilan gaplashgandek gaplashdim. Men bola oshxonada choy ichgandi. Xuddi shunaqa bo'ldi. Mancha hamma aytilishi kerak bo'ladigan savollarni berib so'rab oldingiz deb o'ylayman. Menimcha eng kerakligini aytib o'tdik. Tegish mumkin emas bo'lgan mavzularni temay qo'ydik. Siz shu uch tarafingizni hurmat qildim. Tegilish kerak bo'lmaydigan narsalarga o'zi tegilib ham o'tib ham turmar ekansiz. Chunki yaxshi insonni hech qachon yomon qilib ko'rsatib qo'yishimiz kerak emas. Jurnalistga ko'p narsa bog'liq. Men sizni esa juda hurmat qilaman. Mana ayol kishi sifatida ko'z tegmasin. Ham ota-onasiga e'tibor, turmush o'rtog'iga ham. Malades. Dugonasiga ham yaxshi dugona. Ko'z tegmasin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz erishing. Endi sizni muxlislaringizga murojaatingiz shu bilan tugatamiz. Mana nima deydi? Kuzatadigan kuzatuvchilarimga kattakon rahmat aytaman shu paytgacha har qanday holatda kuzatib kelganinglar uchun. Nimaki haqiqatdan boya aytdingiz o'zingiz ham nimaki niyatingiz bo'lsa hammasi amalga oshsin. Ha. Kuzatishni davom ettiringlar. Kuzatishda davom ettiringlar. Chunki baribir bu qiz har kuni ertalab uyg'onib, o'zi birinchi pozitivga to'lib, keyin sizga shu pozitivni berishga harakat qiladi. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha mehmonda qardoshlik guruhiga tashlab qo'yishingizdan chiqmasin. So.